Xalqimizning bugunidan rozi, ertangi kuniga ishonch bilan yashashida, ularni qiynab kelayotgan muammolarni qisqa vaqt ichida o'rganib, muammolar yechimiga kirishida joylarda tashkil etilayotgan sayyor qabullarning o'rni katta. Ana shunday ezgu maqsadni ko'zlagan navbatdagi sayyor qabul Surxondaryo viloyat sudining Sherobod tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan Muzrobod tumani Shaffof mahallasida joylashgan mahalla markazi binosida bo'lib o'tdi. Unda tadbirkorlik subyektlari, fuqarolar, shuningdek ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan xotin-qizlar va yoshlarning muammolari o'rganildi va ularga huquqiy yordam berildi. Bugungi tashkil etilgan sayyor qabulda tadbirkorlik subyektlari, fuqarolar, shuningdek tumanda belgilangan tartibda ayollar daftari hamda yoshlar daftariga kiritilgan shaxslar bilan sohadagi yangiliklar hamda qonunchilikda yoshlarga, xotin-qizlarga yaratilayotgan imtiyozlar hamda tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan shaxslarga nisbatan o'sha sohada yaratilgan imtiyozlar va qulayliklar to'g'risida huquqiy tushuntirishlar berib o'tildi. O'ylaymanki, bu kabi sayyor qabullar va huquqiy targ'ibot tadbirlarining o'tkazilishi huquqiy sohada tushuntirish, ya'ni o'zlarini qiynayotgan savollarga javob olmoqchi bo'lgan xotin-qizlar, yoshlar, tadbirkorlik subyektlari, qolaversa fuqarolar uchun juda ham bir amaliy ahamiyatga ega bo'ladi deb hisoblaymiz. Bugungi kunda Muzrobod tumanida 1339 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat yuritib kelayotgan bo'lib, sayyor qabul jarayonida tadbirkorlik subyektlari va fuqarolarga sud huquq sohasidagi islohotlar, sohaga oid qonunchilikdagi yangiliklar hamda yaratilayotgan imtiyozlar haqida ma'lumotlar berilishi bilan birga, tumandagi ayollar daftariga kiritilgan 1777 nafar ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan 2506 nafar yoshlarning huquqiy maslahat olish istagida bo'lgan ayrimlariga ularni qiziqtirgan masalalarda huquqiy tushuntirishlar berildi. Jumladan, ayollar va yoshlarning farzand asrab olish, aliment pullarini undirish, nikohdan ajralish tartibi va boshqa huquqiy masalalardagi murojaatlari tinglanib, ushbu muammolarni hal qilish yuzasidan sayyor qabulda ishtirok etgan mutasaddi idoralar rahbarlari nomiga arizalar rasmiylashtirilishi ta'minlandi va murojaatlar joyida ijobiy hal qilindi. Men shu Shaffof mahallasida yashovchi fuqaroman. Mana bugun Sherobod tumani sud raisi o'rtasida mahallalar o'rtasida temir daftar ayollar daftari kiritilganlar haqida o'zaro suhbat bo'lib o'tdi. Bu kerakli savollarimizga ijobiy javoblar oldik, tushuncha oldik. Men kelajakda shu inkubatsiya jo'ja ochirib, shu tadbirkorligimni rivojlantirmoqchiman. Shu savol berib ijobiy javoblar oldim. Sayyor qabul jarayonida kelib tushgan murojaatlarning ijrosi nazoratga olindi va og'zaki murojaatlar bo'yicha qabul vaqtida huquqiy tushuntirishlar berildi.